hammasini qilyapmiz. Mana bugun Farg'ona meraslari savdo majmuasini bugun bir non rastasi. Hammamiz bilamiz. Non hammamiz uchun aziz. Nonimizni mana shu turishida sotish hammaga ham nasib qilsin. Hammamiz mana shunaqangi joylarda savdo qilaylik. Endi zamon shunaqa ilgariligi hammasini yerga qo'yib qo'yib qilardik. U zamonlar o'tdi. Nima uchun? Nima uchun yashaymiz? Hammamiz o'zimiz uchun yashaymiz. Chiroyli joylarda, chiroyli rasmiy upakovkalarda. Shuning uchun men avvalambor mana shu bozor ma'muriyati. Mana shu yerda xizmat qilgan ustalarga, rahbarlarga, ya'ni barnoponga, mana bor atrofdagilarga o'zimni minnatdorchilik bildiraman. Mana shu xalqqa qilayotgan xizmatida charchamasin. Barnoponlarimiz bor. Juda ham chiroyli rejalarimiz bor. Uni ham mana sizlar bilan birgalikda ochish nasib qilsin. Mana shu bozorimizda bugungi ochilgan majmuamizni rastalari hammamiz uchun yaxshilikka chiroyli bir xizmat qilsin. Hammalaringizga mana shu rastalar muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta barcha tabriklar uchun mana shunday yaratilayotgan shart-sharoitlar uchun Besharif tumani hokimiyatiga albatta mana shu rahbarlarimizga kattakon rahmatlar aytib qolamiz. Endi esa so'z navbati Farg'ona ne'mati savdo kompleksi rahbari Abdullayev va Barnoxon Anvarovga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum azizlar, qadrdonlar, opa singillar, mehmonlar, hammalaring xush kelibsizlar. Bugun bizi tumanimizda mana shu savdo kompleksimizda kichkinagina bayram. Bu ham bo'lsa hammamiz uchun aziz eng aziz ne'mat bu havo bilan suv bo'lsa, uchinchisi bu non. Nonsiz bir kun ham agar uyimizda bir to'g'ram non bo'lmasa, o'sha kuni hayot tugadi degan gap. Farzandga nima beramiz, nevaraga nima beramiz deb ichimiz g'ash bo'lib turadi. Mana shunday aziz ne'matni yaratib berib, bizni dasturxonimizga yetkazib beradigan opa-singillarimiz uchun, onaxonlarimiz uchun bugun o'zimiz qo'limizdan kelganicha mana shu savdoni, savdo rastasini yaratishga harakat qildik. Turg'unali Samadovich, haqiqatan to'g'ri aytdingiz. Bu hali ishimizning debochasi. Juda ko'p ish qilishimiz kerak. Xudo xolasa kelgusida rejalarimiz mana ertadan boshlab bu tomonda avtoturargohimiz tashkil bo'ladi. Har bir kelgan xaridor mana shu beshariq qurilishlarimizni obodonlashtirishga qaratilgan yashil dastur hollarini butun sotuvchilar qurilishlariga bilan boshlab olamiz. Qarsaylari shuna bunda qo'rqitirasiz. Thank you.
Sharoitlar asta zo'r. Mana ochish marosimlari